Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Chakka Parnikdamiz. Ko'p odam biladi, Turk bozor, yana Turk bozorining yanında 2 этажli 150 metr kvadrat hovli joy chiqdi. Yine biladi ko'p odam. Shundan chapga ketsa Zapchast bozor, o'ngga ketsa Sputnik. Barimiz Chakka Parnik, hurmatli obunachilar. Yana endi avvalgi ayollar magazini shu yerda ikki qavatli hovli chiqdi. Qani, ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Hamma joy qulay. Ya'ni ustalarimiz ham чётко ishlab turibdi, o'tib ketatib. Qishda, xudo xohlasa, sovuq bilasizlarmi, чётко variant qilib turlar. Shu yerda ikkinchi joyimiz sotiladi, hurmatli obunachilar. Kuzatib o'tamiz. Birinchi, shu ikkinchi навес da joyimiz sotiladi, hurmatli obunachilar. Yo'ldan где-то bir 20 metr girdik, hurmatli obunachilar. Ulgurib qolinglar, прямой egadan mulk egasini nomerini qo'yamiz. Mulk egasini nomeri 91 bilan 423 52 51. Suv точка lari chiqqan, полностью цоколь lari мрамор bo'lgan, gul otizini ega ekan. Bundaning навес. Mashina qo'yadigan joyi bor, колодец lar oldina chiqqan, травитель lar urilgan, alifallar ham qilingan. Счётчик larimiz qo'yilib turibdi. Qani, ketdik. Bu yer ham мрамор lar qilingan, ступенька. Bismillah deb boshlaymiz, xudo xohlasa. Bu yerimiz dalan qismimiz, hurmatli obunachilar. Bu yerimizning kafellar urilgan. Xonalarimiz o'rni отдельный avtomatlashtirilgan. Мойка lar ham qo'yilgan, suvda muammo yo'q. Bu yerimiz dalanimiz sal kichikroq, lekin zali katta ekan, hurmatli obunachilar. Dalamizni размер iga keladigan bo'lsak, 3,5 6 metr. MDF eshiklar qo'yilgan, нарисчик qaramolari qo'yilgan. Bu yerimiz zal qismimiz ekan, hurmatli obunachilar. Zalimizni размер idan qarasak, 4 salkam 7 metr. Konditsionerlar, pardalar, gilamlar qo'yilgan. Ayrim jihozlari qoladi ekan, hurmatli obunachilar. Прямой egadan o'zlaringiz urib, to'g'ri savdolashaverasiz. Hujjatlar tayyor, hech qanday aybi yo'q. Ma'lum bir sabablarga ko'ra sotadir. Shuning uchun mulk egasi nomerini qo'yamiz. Novi qoladi, novi ketadi, o'zingiz gaplashib olaverasiz bemalol. Kelib ustida savdolashishingiz mumkin. Bu yerimiz oshxona qismimiz, bu yerda мягкий lar qo'yilgan, gilamlar to'shalgan, кухня lar ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Потолок imiz натяжной потолок, galogenlar ham qo'yilgan. Bu yerimiz zamonaviy отопление miz. Bu yerimiz kichkina bog'chamiz. Qolgan, hurmatli obunachilar. Bog'imiz mening shashlik pishiradigan joy. O'zingizga qulay qilib кладовка qilsangiz ham bo'laveradi. Hamma joy qulay ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerda gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Transport bo'yicha muammo yo'q, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz спальный qismimiz. Спальный miz размер i 3 3,5 ekan. Jalyuz pardalar ham qo'yilgan. Hamma joy qulay. Bu yerimiz санузел. Aristonimiz qo'yilgan. Bu yerda hatto radiator ham bor, unitazimiz, vannamiz, умывальник larimiz ham qo'yilgan. Hamma joy qulay, hurmatli obunachilar. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Плинтус lar ham полный какого. Bu yerimizning dalan qismimiz. Uch xonamiz bor. Спальня usti спальня ekan. 3 3,5. Sharoit yaratib qo'yibdilar. Ikkinchi etajimiz plita bilan bostirilgan. Yuqori og'och ekan. Bu yerimiz ham спальня. Perdalar, lyustra, g'olilar. Спальня komplektlari ham qo'yilib turibdi. Hamma joy qulay. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerimiz yana bir zal joyimiz. 4 7. Narxini keladigan bo'lsak, 660 million so'm. Hurmatli obunachilar, ulgurib qolinglar. Срочный zudlik bilan прямо egadan. Nomerlarni ekranda qoldiramiz. O'zingiz gaplashib olasiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling.